termular solg'in qalb olisga mayus nikohim qaridan ingrar. Aka ukalarim, mana bu yerdagi karta Sberbank bo'ladi, mana bu yerdagi karta O'zbekistonning kartasi bo'ladi. Telegram gruppalarimizga ham joylashtiryapmiz, yanada yordam berishlaringizni so'rab qolamiz aka ukalarimiz. Ehson mukofoti Ehsondir. Mana videoni to'liq Qora viloyati Kogon tumanida yashovchi qizimiz jigar sirrozi kasalligi bilan og'rib qolgan saxovat pesha insonlardan yordam so'rab qolamiz. Marhamat, videoni to'lig'ini ko'ringlar. Kommentariya qismida ham ma'lumotlarni qoldirib o'taman. 10 mingdan bo'lsa ham, 15 mingdan bo'lsa ham o'z yordamlaringizni daraxt tutmaysizlar degan umidda biz. Like bosib ehson qiladigan aka-ukalarimizgacha bu videolarimiz maksimal tarqalib borsin. Marhamat, videoni o'zlaringiz tomosha qilinglar. Hech qaysi bir bandaga kasallik bermasin Allohim. Kommentariyada Alloh shifo bersin deb o'z izohlaringizni ham kutib qolaman aka-ukalarim. Men sizlarga ishonaman, qo'llab-quvvatlaysizlar bu qizalog'imizda ham nasib bo'lsa. Termolar solg'in qalb olisga mayus. Nikohim qaridan ingrar. Bir nido jon qushi baxt gulim quchmoqqa ojiz, dardmanning dardiga shifo be Alloh. Oxshiqsan olamni o'rtar nolasi, qabog'in abrida titrar nolasi, javdirar og'layu bir juft bolasi, dardmanning dardiga shifo be Alloh. Yo'q nahot bir ilinj biror boshpana, g'am ko'ngil qasriga tuzmuş tahtana, u biroz yashamoq istar u. Siz ham sherik bo'lgan bo'lasiz. Kommentariyada o'z izohlaringizni kutib qolamiz. Hindistonga olib borib davolatish uchun mashinalarni sotgan akalari, uylarini sotgan va yana pul kamlik qilyapti. Siz